assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh birodarlar yaxshimisizlar mana mana bu kulbacha mana mana shu uy saqlanib qolgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam madinaga kelayotganlarida qubon masjidini oldida tuyalari to'xtaydiyu kultum ibn ahsanmi degan sahoba roziyallohu anhu shu kishini uylarini oldi deb tuyalar to'xtagan va shu yerda rasululloh sollallohu alayhi vasallam to'xtaganlar qubon masjidini qurayotganda ya'ni hijrat qilganlaridi mana shuni hozir ochibdi nechi yildan beri bu yopiq turgan tarixiy obida bo'lgan ekan mana manshu yerda xuddi shu nimani saqlab qolishgan deyishadi ba'zi bir arxeologik ma'lumotlarni saqlab qolishgan ekan mana shu xurmozor o'sha madinada rasululloh salllohu alayhi vaallamni birinchi to'xtagan joylari mana ana bu aniyani orqasida уже masjidbor yaxshilab ko'rsa ham bo'ladi ajoyib mana mana bu mana mauboni nimasi turibdi mana minorasi mana bu eski kulba ekan mana mana shu kulba subhanalloh saqlanib qolganini qaranglar mana o'sha paytdagi uyni ko'rinishi bir ming to'rt yuz yil oldin mana shu uy bo'lgan subhanalloh yo rasululloh endi mana bu yerda ozgina bir uch yuz to'rt yuz yil oldin bir bu narsalar qo'shib qurishgan ekan buni oldiga mana shu kulba mana mana bu eshikni ham keyin o'rnatishgan mana shu ikkita kulba bo'lgan ekan mana shu toshlar shu eski toshlar mana tog'dan olib kelib qizitib quyishgan ekan yani, mana sahobani uylari ekan shu subhanalloh mana mana shu yerda rasululloh sallallohu alayhi vassallam qolganlar deyishadi birinchi etajda shu sahoba oilasi bilan yashagan ikkinchi etajda rasulloh sallallohu alayhi vasallam turgan yani, ekanlar hozir ikkinchi etaji endi mumkin emas ekan chiqib qarash buzilib ketgan mana bu yerda daraxtlar o'sib ketgan shu faqat mana shu devor bilan mana shu kulba qolibdi tarixiy yodgorlik sifatida subhanalloh mana mana shu joyda tuya to'xtagan